Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bizni kuzatib boruvchi qadrdonlar. Bugun Andijon shahrida yana bir xonadonimiz tunaka ishini o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Bu joyimizga hammasi bo'lib 15 million 500 mingga tayyor bo'lgan xonadonimiz. Hozir sizlarga qo'ldan kelgancha obzor qilib beraman. Hozirgi kunda 120 mingdan 140 ming so'mgacha vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Tunaka fon ishlarimiz. Tunaka fonimizni yupqa qalinligi bor, 4 xil tunakamiz bor. Shuning uchun 120 mingdan 140 ming so'mgacha qilib beramiz, jami xarajati ichida. Faqat manaqa kosmosimiz alohida bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hozir sizlarga qo'ldan kelgancha obzor qilib beraman. Qadrdonlar, obzorimizni boshladik. Andijon shahridagi ishimiz ko'cha tomon o'stirma shapkamiz 8 metrga 95 santimetrlik o'stirma shapkamiz. Bir общий bu xonadonimizga 107 kvadrat tunaka ishlatganmiz. Bitta kosmos qo'yib berganmiz. Hozir 107 kvadrat qaysi joylarimiz bo'lganini ko'rib o'tamiz. Bu joyimiz yana boshqatdan aytib o'taman. Uzunligi 8 metr, eniga 95 santimetr tarnovdi chekasiga. Va kirganimizda darvozaxonamiz bor. Darvozaxonamizni shunaqa go'zal holatda tunaka fon qilib berganmiz. Eniga 3.45, uzunligi 5.60 joyimiz. Bu joyimizda faqat tunaka ishlatilgan. Bitta kosmos qo'yib berganmiz. Avvalgi kosmosimizdan chiroyli holatda, go'zal holatda qilib berganmiz. O'ta tiniq chiqqan va ichkari o'stirma shapkamiz bor. O'stirma shapkamiz P shaklida bo'lgan. Uzunligi 22,50 santimetrli joyimizga tunaka fon qilib berganmiz. Bu joyimizni duvoldan tarnovgacha 1,20 santimetrlik o'stirma shapkamiz. O'stirma shapkamizga shunaqa fasonimizdan qilib berganmiz. Hozir endi 2026-yilda ham eng chiroyli va skromniy fasonlarimizdan biri bo'ladi. Katta qoshimiz 90 gradusli novoli qilib, mokri oq tilla ranglarimizdan qilib berganmiz. Xizmatimiz vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha hamma xarajat ichida qilib beramiz. Mana masalan, o'stirma shapkamiz bo'ladigan bo'lsa, tarnovidan tashqari duvolgacha bo'lgan joyimizda lesa, usta haqqi, samarezi, tunakasi, dastavkasi, xullas hammasi ichida 120 mingdan 140 ming so'mgacha qilib beramiz. Listlarimiz 4 xil listimiz bor. 03 bor, 035, 037, 04 listlarimiz bor. Shularga qarab 120 mingdan 140 ming so'mgacha qilib beramiz. Xizmatimiz vodiy bo'ylab, masofani farqi yo'q. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sizlarga qo'ldan kelgancha qilgan ishlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu joy, bu xonadonimizda ham o'ta chiroyli, go'zal holatda bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.